Hammaga salom bolalar, sizlar bilan har doimgidek Roma Buldurib. Bugun biz balansimizni 15 000 coin qilganmiz bolalar, birgalikda open case qilamiz. Bolalar, videoni boshlashdan oldin Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz bolalar. Hamma tekin promokodlar mana shu joyda. И keyin konkursga start berganmiz bolalar. Top 1 dan top 15 gacha priz bor. Telegramga kirib, mana shu konkursga qatnashsanglar bo'ladi bolalar. Mana shu joyga kirib. Telegram kanalimiz поиск ka Bulldrop Roma deb yozsanglar chiqadi bolalar. Full o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Bolalar, balans to'ldirmoqchi bo'lsanglar, masalan 100 ming so'm pul to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 620 ta pul coin beradi. Mana shu promokod degan joyiga Roma qilsanglar, sizlarga 745 pul coin beradi bolalar. 20% bonus beradi и plyus bolalar 20% omad ham qo'shib beradi sizlarga. Balans to'ldirayotganda Roma deb yozishni unutmanglar bolalar mana shu joyga. Open case'ni boshladik. Ko'rishinglar mumkin, Bulldrop saytiga kirib oldik. 15 ming balansimiz bor bolalar. Birinchi bo'lib oldingi videoni kommentariyasiga qarab case ochamiz. Так, case 2dan Glock oching 10 talik debdi. Case 2dan Glock. Glock, Glock qayerda edi Glock? Ha, mana. Yuqori xavf bilan 10 ta Glock oching debdi. Minus bermasa bo'ldi. Главный obunachimiz uchun ketdi. Videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz bolalar. Kommentariyaga qanaqa case ochishimizni, qanaqa hafta ochishimizni yozinglar bolalar. Eh, eh, 900 вообще gap yo'q. 400 plyus. Qanaqa case ochishimizni hammasini yozib ketinglar. Keyingi videoda o'sha kommentariyaga qarab ochamiz bolalar. 124 talik Qorbobo ustaxonasi o'rta xavf bilan. Qorbobo ustaxonasi 10 talik ketdi. Videoga like bosamiz bolalar. Minus minus plyus minus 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 minus. 1000 oqizib yubordi bu case. Tak, keyin omad debdi. BMW M5 oching. O'rtacha xavf bilan. BMW, BMW qayerda edi? BMW. Ha, mana. O'rtacha xavf bilan deganda. Ketdi-ku. Billa mana shulardan berib yuborsa вообще zo'r bo'lardi lekin. Yaxshi, plyus. Yaxshi, yaxshi. 50 foyda. Tak. 4000 talik Lambo ochib ko'ring debdi. 4000 talik Lambo. Qayerda u? 4000 talik Lambo. Tak, 4000 talik. Lamborghini 5000 degan mana. Mana shuni aytgan bo'lsa kerak. Videoga like bosamiz bolalar, obuna bo'lamiz. Sizlar uchun balansni ayamasdan case ochyapmiz bolalar. Kommentariyaga qanaqa case ochishimizni yozib ketinglar. Go. Bizga ultimate kerak mana shulardan. Tachka kerak. Oy, to'xta. Хорош, yaxshi. Buni olib qo'yamiz bolalar. Keyingi videoga. Tak, endi Ali Pub 5 talik oching. Men O'zbekistonda bo'lmaganligim uchun u o'zbek streamerlarni caselari menga ko'rinmaydi bolalar. Mana 10 mingtaga risk qilamiz, ketdi. Kichik xavf bilan. Mingtalik ekan, bu 10 mingta emas. Yaxshi, foyda. 10 ming balansimiz bor. Qanaqa case ochamiz? Tak, tak, tak. Давай bunaqa qilaylik. Sten case'ga kiramiz. Bitta nosh tushiramiz bolalar. Tak, tak, tak. 5000 talikdan ochamiz. Go. Balans to'ldirayotganda bolalar, Roma promokodi bilan balans to'ldirishni unutmanglar. Go. Go, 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 go. Yaxshi, 6000. Yana bitta ochamiz. 19000 mana bolalar. Mana bolalar. Просто Roma promokodi omadli bolalar. Bo'ldi bolalar, videomiz mana shu joyda tugadi уже. Ko'rishinglar mumkin. Bu yerda 25 000, bu yerda 5900. Общий 30 000 bu coin bor, bolalar. Videomiz tugadi, bolalar, mana shu joyda. Kommentariyaga qanaqa кейс ochishimizni yozinglar, bolalar. Shuncha mehnatga yarasha layk bosib qo'yamiz. Balans to'ldirayotganda Roma qilishni unutmanglar, bolalar. Просто omadli mana, bolalar. Ko'rishinglar mumkin. Telegramga obuna bo'lib qo'yamiz.